Alo, assalomu alaykum, Rayhon Collection eshitadi. Dilaromin, yaxshimisan? Bo'lmaki. Xola, sen bugun masalan ishxonangdan olib chiqib ketaman o'zim. Bugun chiqolmayman, ishxonamizga yangi tovarlar kelgan, yetmaganiga 10 kunlik skidkamiz bo'ldi hozir. Do'kon to'la odam, chiqolmayman. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Alo, assalomu alaykum, Rayhon Collection eshitadi. Kechiring, sizlar tovarlarni qayerdan olib kelasizlar? Biz tovarlarimizdan to'xtadan olib kelamiz, bizda birinchi qo'l. Nechigacha ishlaysiz o'zi? Biz soat 6 gacha ishlaymiz. Ulgurmasa ekanman-da unda. Xola, siz Instagram profilimizdan xohlagan narsangizni tanlasangiz, biz uyingizgacha tekin dostavka qilib beramiz. O'zingizni dostavka qora olmaysizmi, mabodo aka? Bo'lmaki. Bugun xola sen kinoga borardi. Yo'q, hozir men boshlig'imdan gap eshitaman. Qatti telefon qo'rmang. Bo'pti, chiqamizmi? Ko'ramiz. Chiqaman, chiqaman, Mo'min aka uchrashuvga bo'ldi, umrimni yedingiz. Qanaqa Mo'min aka, qanaqa uchrashuv, nima deyapsan, Dilorom? Aka? Ha, men akaman, qayerdasan? Ishxonadaman, men hozir boshlig'im chaqirib o'tirdi, maski telefon qo'raman, xo'p? Alo, aka, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Menga nima tushuntirib berasan, Dilorom? Mo'min aka, siz qadib telefon qo'rmaysiz, sizni akamdan gap eshitib oldim. Bugun uchrashuv chiqamizmi yo'qmi? Men sendan shuni so'ramoqchi. Chiqmayman siz bilan uchrashuvga bo'ldi. Chiqmayman dedimmi? Chiqmayman. Qayerga chiqmaysan, tentak? Oyim sen chaqiryaptilar hozir. Bashang yordi. Keltirsin uyga. Xursandmi deying, boraman, boraman. Telefon qivurma ukam, boraman ishdan chiqib, boraman. Vo-vo-vo, ukam devorasu, qanaqa ukam? Men mamlakatimmi? Orasini yepsin bu hayotda.